ochildi yana bir tong bilan. Demak hayot menga kuldi mehr bilan. İzlagan baxtim uzoqlarda emas, yuragim ichida ekan aslida. Bugun nafas olsam bu ham bir ne'mat. Yonimda yaqinlar eng buyuk davlat. Qo'limdagi borni ko'rmay yugurdim. Asl boyligimni kech anglab qoldim. Har bir kun yozilmagan bir sahifa, har bir lahza takror kelmas mo'jiza. Shukr aytgan qalb hech qachon kambag'al emas. Mehr bilan yashagan inson hech qachon yolg'iz emas. Boriga shukr, boriga shukr. Baxt ba'zan eng oddiy onlarda yashar. Kulgan yuzlar, mehrli qo'llar, dunyodagi eng bebaho xazina ular. Boriga shukr har nafas uchun, har bir tong va har oqshom uchun. Yo'qni emas borni ko'ra olsa, hayotning o'zi jannatga aylanar. Boylik vaqt bilan kelar va ketar, yaxshi nom esa yuraklarda qolar. Mehr ulashgan qo'llar hech bo'sh qolmaydi. Yaxshilik urug'i bir kun albatta unadi. Baxtni uzoqlardan izlama do'stim, u seni kutmoqda o'z uyingga ichra. Bir piyola choy, samimiy suhbat, ba'zan butun dunyodan ham qimmat. Yomg'ir yog'sa ham shukr qilaman, quyosh chiqsa ham shukr qilaman. Sinov kelsa saboq deb qabul qilaman. Chunki har narsada hikmat borligiga ishonaman. Boriga shukr bugungi kun uchun, sevgan insonlar va umr uchun. Shukr bilan urgan har bir yurak eng baxtli qalb bo'lib yashar abadiy. Boriga shukr, shukr aytgan qalbdan umid so'nmaydi. Shukr aytgan inson hech qachon yutqazmaydi.